الحمد لله الذي جعل النكاح سنة للأنام فاصلا بين الحلال والحرام والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي قال النكاح سنتي فمن راغب عن سنتي فليس مني وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم va rahmatullohi va barakatuh nikohni xalqlar o'rtasida halol bilan haromni o'rtasini ajratguvchi sunnat qilgan robbimiz alloh taborak va taologa hamlar bo'lsin bandalarga behisob beadad ne'matlar berdi bu ne'matlar qachoniki banda jufti bilan yashasa tatiydi juft bo'lmasa tatimaydi forslarda bir ibora bor ekan insonni og'ziga ovqat solganda og'zidagi ovqatni chaynab maydalab beradigan tishi bo'lmasa yana shu insonni ustiga ustak jufti halolasi bo'lmasa bu, bu insonga dunyo hayoti zindondir degan ekanlar juftsiz hech narsa tatimaydi ne'matlarni eng ulug'laridan biri mana shu nikoh ne'mati litaskunu ilayha sizlarni hayotda xotirjam yasharmikinsiz deb man sizlarga nikohni sunnat qildim juftinglarni halollab olinglar yashanglar va ashiruhunna bil ma'ruf yaxshi tinch yashasanglar bo'lmaydimi juftinglardan deb xudo taolo bu ne'mat to'g'risida qancha oyatlar nozil bo'ldi qolaversa qancha ne'mat bu buyoqda bundan tashqari mana hozir suyuq taomlarni ichitdik yana quyuqlari bor inna aklatayni fi innaaklataynisafi deganlar payg'ambar alayhisalom bir kunda ikki marta taomlanishlik ovqatlanishlik isrofgarchilikdandir deganlar bizda ne'mat shu darajada ko'pki behisobki biza bir o'tirganni o'zida ikki uch xil ovqatni iste'mol qilyapmiz osh bo'lsin bu rangni qarang mazani qarang qaysi dehqonni ishi qaysi agronomni ishi qaysi raisni ishi bu ichimizga bir kirib chiqsa bo'ldi tamom o'zimiz qochadigan qilamiz buni o'zimiz hazar qiladigan qilib qo'yamiz buni allohim aytyaptiki roziman shundoq ne'matlarimni yeb ichib uborib najosatga aylantirib aylantiribyuboryapsan bandam faqat peshonang sajdada bo'lsin deyapti subhana robbia alo tilingda bo'lsin qadaming machitga yetib tursin man roziman agar buni qilmasang shu ne'matlarimni yeb shukurini qilmasang sajda bilan buni hisobini san berolmaysan deydi ne'matlariga shukur qilishlik baxtini barchamizga nasib qilsinso'ngra alloh taborak va taolo huzuriga borganda bandalardan ne'matlari haqida ne'matlari haqida so'ralasizlar deyapti xudo taolo aniq oyatda aytyapti buni hammasini hisob kitobini berasizlar